Assalomu alaykum azizlar. Xushnavotda va doim sizlar bilan. Sizlar uchun jonli ijrodagi qo'shiqlar ketma-ketligi. Arzimas bo'lsa ham mehnatimizni qadrlab, obuna tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Bizdan yiroqlashmang. Biz siz uchun. Hech kim unday sirdosh bo'lolmas, jigaridek yo'ldosh bo'lolmas, ko'z yoshlariga cho'kib o'lolmas, jigaridan ayrilgan qalblar. Dardingiz yuragimni ezar opajon, yodimdadur o'sha mayus yuzingiz. Yuzlarimga boqib, qo'llarimni qisib, yashash uchun opam intilganingiz. Yuzlarimga boqib, qo'llarimni qisib, yashash uchun opam intilganingiz. Ketib ketdingiz foni dunyoni, boqiy dunyolarga rihlat etdingiz. Ketib ketdingiz foni dunyoni, boqiy dunyolarga rihlat etdingiz. Jannat eshiklari ochib, Alloh huzuriga yetdingiz. Sizga jannat eshiklari ochib, Alloh huzuriga yetdingiz. Boshimizda yumush har neki g'avo, onamga ham sabr bersin Xudoyim, joyi jannatda bo'lsin iloyim. Dardiz yuragimni ezar opajon,